hozirgina ijtimoiy tarmoqlarda Yashnobod panelnidagi zapravkada Nexia mashinasi o'tindek yonib ketibdi sarlavhasi ostida ushbu videolavhalar tarqalmoqda. Hozirda yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan. Hozirda holat yuzasidan o'rganish ishlari davom ettirilmoqda. Spark qo'yib qo'ygan. Oh. Quruq temir ro'zi qoldi. O'chirib qo'yaman, issiqda. Qizib ketyapti. Yana otdi balon. Ana balon rezin balonmi shunda yoki gaz balonmi? Tenami suvmi? Suv. Tena tezroq o'chiradi. Sekin bo'lasiz.